Qachondan beri bunaqa qiynalib yuribsiz? 2019 borganda mana shu. Turar joyingiz Tojikiston Respublikasi, Jabbar Rasulov. Keyin o'sha joy bundoq o'pirilgandan keyin mana bu joyda nerv to'qimalari bor, boyagi joyga tekkandan keyin og'riq beradi. Siz просто обезболивающий ukol olib yurgan ekansizda. So'ng tabibga davolangani o'rtoqlarimdan eshitib keldim. 5 dekabr 2024-yil. Nima o'zgardi? Belda og'riqlar yo'q. Bular ham kamaygan, ancha kamayib ketgan. Asta asta turing. Hozir vitaminlar, to'g'ri, nimalarni berdim. Agarda bergan dorim foyda berayotgan bo'lsa, demak, davom ettirishga o'zingiz harakat qila boshlaysiz. Suyakning yemirilishi bu, bilasizmi, juda og'ir holat. Meni mehnatimdan rozimisiz? Man roziman. Rozisiz. Shundan shu yoqqa butun boshqa respublikadan kelib bu yerga davolangangiz afsusda emasmisiz? Yo'q.